Assalomu alaykum, qadrli mijozlarimiz. Bizni mana do'konimiz ichini ham chiroyli video обзор qilib o'taman sizlar uchun. Bizlarda mana turli xil turdagi Iniko firmani instrumentlari, bolta, молоток, tok qaychilari, turli xil turdagi бензопила lar, движок lar, har xil turdagi qishloq xo'jaligiga, xonadonlarga, malyar akalarimizga kerak bo'ladigan mahsulotlarimiz bor. Xudo xohlasa, shunaqa mahsulotlardan kerak bo'lsa, bizni raqamlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Turli xil turdagi xohlagan instrumentingizni, mana max perforator yoki kichik perforator, pulverizatorlar yoki mana bunaqa сварочный apparatlar, stabilizatorlar, рулос, piston, hashen, кафельторез lar, xudo xohlasa, mana bunaqa original движок lar, nasoslar, Iniko firmani turli xil turdagi instrumentlari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Surxondaryo viloyati, Denov shahrida joylashgan. Karcherlar, kompressorlarimizgacha bor.